10 nafar va undan ortiq bolalari bor ota-onalardan biri, pensionerlar hamda 1 va 2 guruh nogironligi bo'lgan shaxslar 60 kvadrat metr doirasida mol-mulk solig'idan ozod qilingan. Agar shaxsning bir nechta ko'chmas mulki bo'lsa, imtiyoz o'zining tanloviga ko'ra faqat bitta yashash uchun mo'ljallangan ko'chmas mulkka tatbiq etiladi. Imtiyozdan foydalanish uchun nima qilish kerak? Buning uchun 10 nafar va undan ortiq bolalari bor ota yoki ona mahalla idorasidan bolalar borligini tasdiqlovchi ma'lumotnomani, pensionerlar pensiya guvohnomasini, 1 va 2 guruh nogironligi bo'lgan shaxslar esa pensiya guvohnomasi yoki tibbiy mehnat ekspert komissiyasining ma'lumotnomasini ko'chmas mulk joylashgan yerdagi soliq organiga mustaqil ravishda taqdim etishi lozim.